Bir ota ikkita o'g'li bor ekan, chaqirib vasiyat qilibdi. Mana sizga o'g'lim bir xum tilla. Ho, evara nevara chevaralaringizga yetadi. Mana debdi ikkinchi o'g'liga, sizga bir xum tilla. Ho, nevara evara chevarangizga yetadi. Mana bu uchinchi xum tillani men dunyodan o'tgach kim men bilan birga go'rga kirib bir kun yotishga rozi bo'lsa, o'shanga beringlar. Ota dunyodan ko'z yumibdilar, lekin hech ko'mish olmasmish. Sababi otani vasiyatlarini bajarisha olmabdi. Hech kim ko'mmasmish. Ota bilan birga go'rga kirib bir kun yotgan. Ey, rozi bo'linglar, bir xum tilla beramiz. Ertalab yana go'rdan kovlab olamiz. Bor, bir xum tillangni ya. Qaysi tirik odam go'rga kiradi? Kallang bormi? Hech kim ko'mmasmish. Bir oyoq yalang, sho'ring qurg'ur, yelkasiga arqonni tashab kelyapgan ekan. Ey birodar, qorning to'yib non yeganmisan deyishibdi. Yo'q debdi. Nima ish qilasan? Shu arqonga o'tin terib bog'lab bozorga borib sotaman. Odamlarning yuki bo'lsa shu arqonda tortishib yuboraman. Kim nima bersa baham ko'rib, rizqimni terib yeb yuribman. Bir xum tilla beramiz, otamiz qazo qildilar. Go'rga kirib bir kun yotasanmi? Ertalab yana kovlab olamiz. Bir xum tilla beradigan bo'lsang, otangni o'rniga ko'mvor debdi. Qani kir. Otasini go'rga qo'yishgan, haligi sho'ring qurg'uram arqonni boshiga tashab yotsa, Azroil farishtalari keladi. Ularda mehr shafqat yo'q. Birovni kechirish, birovni siylash degan narsani bilmaydi Azroil farishtalari. Qarasa tirik odam yotganimish. So'roq istoni boshlaymiz deyishibdi. Insonni so'roq qilar ekan Azroil farishtalari. Yaxshi inson bo'lsa, amaliga qarab Alloh buyurgan ishlarni qilgan bo'lsa, jannatdan tuynik ochib qo'yishar ekan. Mushka ambar jannatni go'zalligini tomosha qilib, mushka ambar hidlarini hidlab yotar ekan. Qachon qiyomat qoyim bo'lar ekan, men jannatga boraman der ekan. Yomon odam bo'lsa, qabrda ham rosa qiynashar ekan. Qabrda sho'rling qurg'urni qabr siqar ekan, qovurg'alari qovurg'alarini ustiga chiqib ketar ekan, azob chekar ekan. Do'zaxdan bir ignada teshib qo'yishar ekan, u yerdan kelayotgan badbo'y hidiga chidab bo'lmas ekan. Uni